bizning millatning ichida birlik yo'qligidan deb o'ylayman. Bu gaplarda aytishimning sababi ham shu o'zi aslida biz hamon bitta millat sifatida emas, balki millatning turli mahalliy mintaqalariga mansub odamlar sifatida qaraymiz. Shuning uchun toshkentlik deylik, buxorolikni, buxorolik, xorazmlikni masxaralamoqchi yoki kamsitmoqchi bo'lganday yondashuv bizda hamon borda. Va millatni ana shu milliy tuyg'u avval millatni o'zini birlashtirgan. Xorazmdagi maktablardagi ta'lim Xorazm shevasida olib boriladi. Toshkentdagi ta'lim, mana bolalaring va ukalaring o'qiyotgan bo'lsa, o'zlaring o'qiyapsizlar, ko'rgandirsizlar. Toshkentdagi ta'lim Toshkent shevasida olib boriladi. Demak, o'ylaymanki, bu Xorazmda ham Samarqandda ham shu ahvol bo'lsa kerakdirki, bu chidab bo'lmaydi. Buni taqiqlash kerak. Chunki biz bitta millat bo'lishimiz uchun bitta rasmiy tilda so'zlashishimiz kerak. Bu o'zbek adabiy tili degan til bo'ladi. Va ana shu tilda sizlar shunday kirib kelib, bir-birimiz bilan salomlashganimizdan ham siz Toshkentdanmisiz demasligimiz kerak bo'ladi. Va biz uyda har kim o'zini shevasida gapiraversin, uni unutmaganimiz yaxshi. Lekin biz ko'chaga chiqdikmi, biz ijtimoiylashmog'imiz kerak. Holbuki bizning vazirlarimiz, katta-katta amaldorlarimiz hech xijolat chekmasdan o'zini shevasida so'zlayveradilar. Demoqchimanki, millatning birligiga erishmoq uchun uning tilining bitta bo'lishiga harakat qilishimiz kerak.